Furangiz bor, uni motori kuydi. Sizga yangi motor kerakmi? Eshiting, zo'r taklif bor. Uyumni omboriga kelib siz nafaqat motor, balki boshqa ehtiyot qismlarni ham, eng sifatlilarini, Xitoydagi avtofurgonlardan maxsus biza tomonidan tanlab, yechib olib kelinganlarini topsangiz bo'ladi. Uyumga kelib siz nafaqat gaz yoki dizel yoqilg'i motorlarini, balki boshqa turdagi istalgan maxsus texnika va og'ir yuk tashuvchi texnikalarni ehtiyot qismini topsangiz bo'ladi. Eng asosiysi, bizani bilganlar biladi. Biza barcha ehtiyot qismlari yoki yoqilg'i dvigatellarimizga 100% kafolat beramiz. Biz uyumda katta gapirmaymiz. Shunchaki siz bizni savdo nuqtamizga keling, 1-2 soat mobaynida sizni ishingizni 100% bitirib beramiz. Nafaqat o'zingiz mahsulotni olib ketib o'rnatishingiz, balki bizani ustalarimiz bilan 7 kun ichida bu dvigatellarni o'zingizni furangizga o'rnatib olsangiz ham bo'ladi. Batafsil ma'lumot olish uchun izohda plyus qoldiring yoki ekrandagi raqamlar bilan bog'laning. Chunki ekspert baribir man emas, balki raqam orqasida o'tiribdi.